Salom dostlar. Bunaqa yanımda bugün Flexbox uğurlaş uskunamızın yürüyüş kısmı hakkında yaklaşıp utamız, malumot verip utaman. Demek başladık. Yakırık. Hoş. Demek metallurgiya tizimida ishlovchi maxsus texnikalarni ko'pchiligi gusinitsa tizimi orqali harakatga keladi. Harakatlanish tizimi gusinitsali va bu tog'larda, toshlarda harakatlanishda judayam effektivni, ishonchli. Shu bilan birga bizani FlexRock burg'ulash uskunamiz gusinitsa bilan jihozlangan. Demak, bu yerda gusinitsamiz yuqori uzatmali gidromotor kuchi ta'sirida harakatga keladi. Bu yerda gusinitsamiz asosiy qismlarini aytib o'taman. Demak, yuqori uzatmali gidravlik motor, reduktor, bu yerda ergashtiruvchi yulduz, bu yoqda taranglashtiruvchi yulduz, taranglashtiruvchi amortizatsion tizim, pружиналары, bu yerda tayanch katoklar, yuqorida tirgak katoklar, gusinitsa tapkalaridan iborat bo'lgan lentali zanjir. Shuni ustida gusinitsamiz harakatlanadi. Zanjir lentali zanjirni ustida asosiy detallar shulardan iborat va yana bunda qo'shimcha detallar mavjud. Podshipniklar, har xil turdagi boltlar, yana bir qancha qo'shimcha detallar. Gusinitsamiz haqidagi videomiz shu bilan tugadi. Keyingi videomizda demak burg'ulash ustanovkamizni kuch qismi haqida gaplashib o'tamiz. Keyingi videolarimizni kutib qoling. Kanalimizga obuna bo'ling. Malol kelmasa bitta like tugmachasini bosib qo'ysalaringiz xursand bo'lardim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.